Bahor faslining o'zgacha shukuhi viloyatimiz bo'ylab hamon davom etmoqda. Buni joylarda o'tkazilayotgan Navro'z bayramlari va bahoriy sayillar misolida ko'rishimiz mumkin. Viloyatimizning chekka tumanlaridan biri Yangobodda ham Navro'z sayillari ko'tarinki ruhda nishonlandi. Hozir shu haqda. Bahor o'z tarovatini avvalo qir adirlarda namoyon etadi. Mana shunday farahbash lahzalarda xalqimiz umumxalq sayillarga otlanishib, ajdodlarimizning qadimiy bayrami Navro'zi olamni birgalikda xursandchilik qilish uchun keng maydonlarga, qir adirliklarga yo'l olishadi. Viloyatimiz ahli ham ayni mana shu kezlarda bu muborak ayyomni katta shodiyonalar bilan nishonlashmoqda. Shu kunlarda vohamizning shaharu qishloqlari va mahallalari bayram og'ushiga burkandi. Bugun Yangobodliklar yuz-ko'zlarida o'zgacha xursandchilik. Boshqa hududlardan farqli ravishda Yangobodda Navro'z sayillari ona tabiat qo'ynida, ochiq osmon ostida bahoriy kayfiyatda nishonlandi. Bayram sayillariga 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan hamyurtlarimiz tashrif buyurishdi. Navro'z xalqimizga, Yangobodliklarning qishloqlariga va Yangobod shaharchamizga olam-olam quvonch olib keldi. Bu quvonch shodliklarni mana bugun biz bayram shukuhida ko'rib turibmiz. Bugun Yangobodliklarning madaniyat va istirohat bog'ida, dala va qirlarda, boshi bilan birgalikda ko'cha va xiyobonlarda Navro'z tantanalari uzoq davom etadi. Xalqimizning ruhiyati 2021 yilda nihoyatda ko'tarilib ketdi. Chunki Yangobod tumanida katta o'zgarishlar yuz berdi. Katta qurilishlar bunyod etildi. Istirohat bog'lari, qurilish banklari va shu bilan birgalikda yangi kutubxonalar va shu kabi juda ko'p ishlar amalga oshirilyapti. Obod qishloq, obod mahalla tizimida oborayotgan ishlar ayniqsa maqtovga sazovordir. Bu qurilishlar hammasi xalqimizni bir-biriga jipslashtirib, xalqimizning ko'nglidagi orzularini amalga oshirishga katta yordam beryapti. Jajji bolajonlarning chiqishlari, ko'klamni madh etuvchi she'r va qo'shiqlar barchaga zavqu shavq ulashdi. Ayniqsa sayil davomida ijro etilgan san'atkorlar hamda yosh ijrochilar tomonidan kuylangan bahoriy taronalar bayram ishtirokchilarini raqsga chorladi. Yangobodlik faol xotin-qizlar tomonidan tayyorlangan milliy taomlar ko'rgazmasi sayilga o'zgacha ruh baxsh etdi. Aytish kerak, bu bayram chin ma'noda yasharish va yashnash, mehr-muruvvat, ezgulik, quvonch va shodlik ayyomidir. Milliy urf-odatlarimizni, qadriyatlarimizni, xalq o'yinlarimizni o'zida mujassam etgan bu bayram barchaga shodu xurramlik ulashdi.